Vohamizning barcha tumanlarida zamonaviy aqlli gaz hisoblagichlarining o'rnatilishi borasida joylarda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Olib borilayotgan targ'ibot ishlari aholi orasida iste'mol qilingan tabiiy gaz uchun debitor qarzdorligini kamaytirish imkonini yaratadi. Uzun tumanda soha xodimlari tomonidan ham ana shunday zamonaviy hisoblagichlarni o'rnatish ishlari belgilangan karantin talablari asosida amalga oshirilmoqda. Uzun tuman gaz filial mas'ullari tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, tumanda tabiiy gazdan foydalanib kelayotgan iste'molchilar soni aniqlanib, gaz hisoblagichlariga buyurtma berilgan. Uzun tumanda 3859 ta xonadon tabiiy gazdan foydalanib kelmoqda. Shundan 355 tasi ko'p qavatli uylar bo'lib, 3504 tasi hovli uylar hisoblanadi. Aynan hozirgi vaqtgacha avtomatlashtirilgan gaz uskunasidan hozirgi vaqtga 651 dona qo'yilgan. Buni o'zini ustunlik tomonlari bor. Ustunlik tomoni shunday iboratki, qarzga ishlamaydi. Gaz sizib chiqishlar holatlari aniqlanganda bu o'zi avtomat tarzda o'chadi. Aqlli hisoblagich hisoblanib, filial bazasidagi kompyuter ulangan bo'lib, o'sha yerda nazorat olinadi. Maxsus priborlar ko'rsatkichlari bor, o'shalarda bir oyda 5 tadan ortiq bosish mumkin emas. Buni hozir kafolat muddati 5 yil hisoblanib, ishlash muddati 15 yil hisoblanadi. Hamma narsa avtomatlashtirilgan tizimga ulanib, o'zi to'g'ridan-to'g'ri hisob-kitob yuritiladi. Bu esa korxonaning tabiiy gaz sarfi hisobidagi mavhum holatlarning oldini olishga xizmat qiladi. Uzun tumanda tabiiy gazdan foydalanuvchilarning xonadonlarida zamonaviy gaz hisoblagich uskunalarini karantin talablariga amal qilgan holda o'rnatish rejalashtirilgan. Bu esa o'z navbatida iste'molchilar mas'uliyatini oshirib, gaz jihozlaridan oqilona foydalanishni talab etadi.